Ta'sir qiluvchi modda oksamil. Endi bu yog'ini o'qinglar. Hop, mana klass opasnosti 1. Smertelni pri proglatovaniye ili vydohaniye может вызвать сонливость и головокружение. Вызывает повреждение органов центральной нервной системы глаза. Мен доим оксамил таркибли препаратларни ишлатишга qarshi bo'lib kelganman. Nimaga? O'zi bu aslida nematotsit hisoblanadi, nematodiga qarshi ishlovchi, ta'sir qiluvchi modda hisoblanadi, lekin hozirgi kunda ko'p dehqonlarimiz uni oq qanotga, krep, shira yoki boshqa bir zararkunandalarga qarshi o'zi asli nematoda bo'lmasa ham shunaqa ishlatishyapti, oq qanot yaqinlashmaydi, boshqa qilmaydi deb. Endi qaranglar. Pomidorda bo'lsa mayli, ha, mana pomidor. Bu pomidorimiz 3 oy, 4 oyda tayyor bo'ladi, xudo xolisa. Nimaga pomidorda misol qo'yaman? Hozir berilsa, xo'p, mayli, hozir misol terpiymadi, chunki oksamilli o'simlikni tanasidan chiqib ketishi срок ожидания deydi, 40 kun. 40 kunsiz chiqib ketmaydi. Endi shuni o'rnida bodring bo'lsa tasavvur qilinglar, bodring bo'lsa qanaqa bo'ladi? Bodring o'zi 40 kun, 45 kunda pishadi. Ekishingiz bilan agar quyadigan bo'lsangiz, uni albatta mevasiga o'tadi. Mevasiga o'tgandan keyin uni bozorga chiqadi. Uni o'sha o'zimizning xalqimiz, odamlarimiz sotib olishadi, iste'mol qilishadi. Ya'ni o'zligiga o'sha foyda bo'lsin deb, ha, bodringni foyda foydali deb, o'sha elementlarga boy deb olishadi, lekin uni tarkibida oksamil chiqib kelsa, u juda ham yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin, atrofleniya qilishi mumkin, har xil turli xil kasalliklarni keltirib chiqishi mumkin. Alloh ko'rsatmasin, hozir yosh bolalarimizda ayniqsa bu juda ham tez ta'sir qiladi, tez o'zini effektini bildiradi. Hozirgi kunda avvallari yosh bolalarimizda jigar sirrozi yoki bunaqa rak kasalliklari, umuman katta odamlarda uchraydigan kasalliklar bolalarda uchramagan. Hozirgi kunda yosh bolalarimizda ham bor rak kasalligi, jigar sirrozi ham bor va boshqa turli turli uchramaydigan kasalliklar yosh bolalarimizda chiqib kelyapti. Bu nimani hisobiga? Albatta kimyoviy pestitsidlarni ham o'rni juda ham katta, ayniqsa mana shunaqa oksamilga o'xshagan ta'sir qiluvchi moddali preparatlarni ham ta'siri katta bo'ladi. Bu narsani balki ko'pchilik dehqonlar bilmasdan qilishayotgandir. Balki haqiqatda bilishmayotgandir bunaqa bo'lishini. Lekin afsuski bilib turib qotganlar ham ko'p. Tasavvur qiling, bodring pishib turibdi, ertaga yoki 3 kundan keyin terim qilish kerak. Har 2 kunda bodringni terim qilish kerakdi. Ildizdan, bo'g'izidan oksamil quyyapti yoki mana shunaqa birinchi klass opasnostdagi ta'sir qiluvchi moddali preparatlarni quyishyapti. U срок ожидания degani 40 kun degani, ya'ni 40 kungacha mevani termagin degani. Bir xil kimyoviy fungitsid yoki insektisidda 3 kun bo'ladi, 10 kun, 15 kun, mana shunaqa. Oksamilniki eng uzog'i bo'ladi. O'shaning uchun bilib turib qo'yotganlar bor, men o'zim ham ko'zim bilan ko'rganman, urushib ketgan joylarim ham, talashib ketgan joylarim ham bo'lgan. Shuni mevasini bozorga olib chiqib sotasan. Shuni kimgadir oladi bu odamlar, borib oilasiga yediradi. Bu qanaqa mumkin? Bu vijdon qabul qilmaydi-ku. Sen shu narsani oilangga yedirasanmi? Sen yedirmayman deydi. Bu yaqinda ham men o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rdim. O'sha mashhur kino aktyorimiz bor. Mancha hurmat qilaman insonni. O'shalar aytdilar, o'shani borib o'zingni oilangga yedirasanmi yo'qmi dedilar. De ular umuman so'kib tashladilar-ku. Men ham aytmoqchimanda, qimiylik shuni ekologik toza, biologik toza mahsulot yetishtirishga harakat qilaylik. Albatta tushunaman, foyda olishimiz kerak maksimal darajada, lekin ilm olib, bilim olib, o'rganib boshqa yo'llarini, ekologik toza mahsulot yetishtirish yo'llarini o'rganaylik. Organik dehqonchiligiga harakat qilaylik. Men umuman ximiyadan foydalanmaylik demayapman. Ximiyadan foydalansa bo'ladi albatta, mumkin. Faqat o'zini joyida kerakli o'sha nimalarni qo'llab, klass opasnosti pastroq, срок ожиданиясы pastroq, faqat o'rnida bular bo'lmasga ishlatib, pala partish kimyoviy pestitsidlardan foydalanib, o'zingizni ham, bizni ham sog'lig'imizga,
xalqimizni ham sog'lig'iga zarar berib qo'ymaylik. Aziz dehqonlarimiz, shu narsani inobatga olishinglarni istardim. Nafaqat aksamil, balki o'sha foydalanayotgan kimyoviy pestitsidlaringizni tarkibini o'rganib, u tarkib surok ajdaniyasi qanchada chiqib ketadi, o'shanga qarab ishlatsanglar maqsadga muvofiq bo'lardi. Hammanglarga rahmat. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.